Hello, everybody. My name is Jean, and I am going now to talk. I'm going to give my English language testimony. Yaxşımsınız. Mənə ismim Tahir Mütəllib Qahiri. Mən 13 ildən bəri Germaniyada yaşayatıram. Mənim dadam ismim Mütəllib Sıdıq Qahiri. Dadam Uyğurların tanınmış bir dil tədqiqatçısı. Dadam bu il 69 yaşında. Dadamın salamətliyi intayına çək. Mənim adım Kari Fatima. Atası adı Kari Aysancan. Это его I have been based in Central Asia since 2018. Men 2018-ci ildən buyon Markaziy Osiyodaman. Qozog'istondagi faollar bilan ishlayman. Ba'zan O'zbekistonda ham bo'lib turaman. Aktivizm uchun emas, chunki O'zbekistonda aktivizm yo'q va yaqin orada bo'lishiga ham shubha qilaman. Shunchaki, O'zbekiston menga yoqadi. Men xohlagan joydan turib ishlashim mumkin. Buning uchun menga kompyuter va internet bo'lsa bo'ldi. Olmaotadagi ishlarimni bitirib Buxoroga yo'l olgandim. Qishda Buxoroda qolishni rejalayotgandim, chunki Buxoro menga Qoshg'arni eslatadi. Ammo 1 noyabr kuni Toshkent xalqaro aeroportdan meni ortga qaytarishdi. Qo'limga mana bu deportatsiya qog'ozini berishdi. Men sababini so'radim, ammo aytishmadi. O'zingiz bilishingiz kerak sababini, deb aytishdi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining xabari bor deyishdi. Ammo haligacha Tashqi ishlar vazirligi bir narsa degani yo'q. Men O'zbekistondan chiqarib yuborilishimni to'g'ridan-to'g'ri Uyg'urlar bilan bog'layman. O'tgan qish 3-4 oy O'zbekistonda yashadim. O'zbekiston siyosatiga aralashganim yo'q, ammo Buxorodagi mehmonxonaga xavfsizlik xodimlari meni so'rab kelishibdi. Shundan keyin ham 1,5 oy avval Toshkentga bordim. U yerda mahalliy faollar bilan kechki ovqat ustida Uyg'urlar haqida suhbat qurdik. Men O'zbekistonda qonunga qarshi hech ish qilganim yo'q. Yagona sabab Xinjiang bilan bog'liq faoliyatim deb bilaman. Men Uyg'urlar haqida baralla gapiraman. O'zbekistonda ham Uyg'urlar to'g'risida bilishni istagan odamlar bilan bir martagina uchrashdim, ammo bularning birontasi ham rasman tilga olinmadi. Hech qanday tushuntirishsiz meni samolyotga o'tkazib yuborishdi. That I perhaps met once with local activists who wanted to know about this issue there. However, I was not told any of this today when I was simply taken and sent back on the same plane with no reason given.